Ana baza degan papka yaratdim. Yangi proyekt yaratyapman. Bu proyektimni ana formani o'zi mavjud. Buni save al o'tirib o'sha papkamni rabochiy stoldagi baza degan papkaning ichiga saqlayapman. Va dasturimda hurmatda ishlatib yuboraman. Dasturim ishlaguncha access dasturini ishga tushirib turaman. Pustoy baza danih yangi ma'lumotlar bazasi sav do deb baza yaratyapman va tablitsan konstruktor usulda tovar deb nomlayapman. Tovarni ID'si bo'lsin, schot tipida tovar nomi korotki tekstda masalan 25 ta belgidan iborat bo'lsin. Tovar soni korotki tekstda sonini chislovoy holatda berish imkoniyatimiz bor va tovarni narxi narxiga ham chislovoy holatda nima beraman va tovarni rasmi turib tovar rasmiga korotki tekst holatda chunki biz uni manzilini yozamiz xolos kompyuterda 50 ta belgidan iborat bo'lsin deb turib joy tashlab ketyapman. Bizda rasmi uchun korotki tekst chunki rasmda kompyuterda saqlanadigan joyini kiritib ketiladi xolos bu yerga. Siz yozayotgan paytda uni olayotgan paytda tovarni rasmini yo'li bo'ladi bizda, to'g'rimi? CSS ichida 2 nuqta qaysidir papkani ichida rasm nomi nuqta jpg holatda bu rasm bizda joylashadi. Uni nomini yozib qo'yishlik uchun mana korotki tekstda bizga joy ajratib qo'yapman va buni saqlayapman. Tovarni nomi masalan olma soni 200 deb yozayotgan bo'lsam narxi mana 7000. Rasmi qoldi shu holatda bo'sh. Mana bu ma'lumotlar bazasidan chiqib ketyapman. Unuqa kelsa qoladi. Uni men ma'lumotlar bazasimni dokumentining ichiga saqlab qo'ydim. Rasm qo'yish o'zlaringa, men rasm qo'yib bermayman. Faqat yo'nalish berib o'tib ketaman xolos. Savdo degan ma'lumotlar bazasimni olyapman. Yo'li bo'ladi-da. Jadval ichida yo'li bo'ladi. Demak, ichiga solishimiz kerak ekan-da. Ha. Buni bazani ichiga, Unotsekin ichiga, debug ichiga, exe faylni oldiga olib kelib qo'yaman. Siz ham rasmlaringizni olib kelib qo'yishingiz kerak, ya'ni u boshqa kompyuterga olib o'tganda ochilishi uchun. Bitta papka qilib ochib ketayotgan bo'lsangiz, papkaning nomi orqali ham murojaat qilsangiz, dasturingizda to'g'ri ishlash faoliyatida bo'laveradi. Mana uni nima qildim? Joylab bo'ldim. Joylab bo'lganimdan keyin buni bog'lash uchun data modul nimasini hosil qilaman ma'lumotlar bazasini. CBuilder fayl ichida data modul. Data modulni nomini data modul 1 deb nomlayman va bu shu nomda tursin. Buni ichiga ado, ya'ni dbg komponentlar palitrasidan ado connection ado tableni o'rniga endi ado query'dan foydalanishda sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman dedim. Ado query va bizga data access komponentlar palitrasini ichidan data source kerak bo'ladi. Bu komponentlarimni to'liq holatda data modulimni forma 1 bilan bog'layman va bazamni bog'layapman. Ado connectionni j4.0 dale manzilda ko'rsataman. Unit 32 ichida debug ichida savdo. Mana buni ko'rsatdim. Yo'lini maqtashim kerak, o'chirib tashlashligim kerak. Proverka qilsam ishlayapti. Okay. Okay. Endi ado query'ni bog'lashligim kerak. Ado query'ni connection degan xususiyati bormi? Connection degan xususiyatiga ado connection'ni ko'rsatamiz. Endi uni biz deb qidirayotgan bo'lsak, buni tarkibida table name, ya'ni jadval nomini ko'rsatish bo'limi yo'q. Jadval nomini biz kod yozib berishimiz kerak. Buning uchun biz bunda SQL degan nimasi bor, xususiyati bor. Bu xususiyatga o'zimiz kod yozish orqali jadvalni bog'lashlik imkoniyatiga ega bo'lamiz. Select deb yozamiz mana. Select
from deb turib, select yulduzcha from deb turib jadvalning nomini berishingiz kerak. Jadvalni nima deb berdik biz? Tovar. Tovar deb nomladik jadvalimizni. Tavart bo'lib qoldi. Bazaga kiramiz, 32. Mana savdoni ichiga kiritgan bo'lsam, jadvalda nomi bilan bir xil bo'lish kerak. Tavart bo'lib qoldi. Mana shu holatda hozircha noto'g'ri yozib qo'ydik. Noto'g'ri yozib qo'ygan holatimizcha turib turaversin bu. Mana okey. Nimani login prompt xususiyatini auto connection da false holatga olib o'tmayapmiz va buni aktiv xususiyatini mana faollashtiraman desam, nimani ichida mana Microsoft Jet 4.0 ichida tovar degan nima yo'q, yo'l yo'q deyapti. Ya'ni siz o'sha SQL bo'limiga uni jadvalni qaysi jadvalni nomini yozaytirgan bo'lsangiz, xuddi o'sha jadvalni nomi bilan bir xil holatda nimani berishingiz kerak bo'ladi mana. Aktiv xususiyatini faollashtirsam faollash. Ko'ryapsizmi? Select yulduzcha from jadvalni nomi qilib uni berishingiz kerak bo'ladi. Data source dataset xususiyatiga endi bosaytirgan bo'lsam, endi menda ado query chiqadi. Ado query'ni bog'lab oldim. Endi formamga bitta nimadan dbgrid joylashtiraman. Dbgridni allichon xususiyatini client holatga olib o'taman. Mana client holatga olib o'tdim. Client holatga olib o'tgandan keyin endi buni data source xususiyatiga nimani bog'lashdan oldin formamni data modul bilan bog'lab olishim kerak. Data modulni bog'ladim, mana data source'ini bosaytirgan bo'lsam, data modul bir ichidagi data source. Mana uni ma'lumotlar bazasi bizga nima qilindi? Ko'rindi. Va shunday qilib siz ado table o'rniga ado query'dan foydalansangiz, nimangiz deadline'ingizni qabul qilib ketiladi. Hech qanday kod yozganim yo'q. Select from table. Faqat keyin sizda endi biz dasturga bitta qo'shimcha narsa joylashtirishingiz kerak. Qo'shish va o'zgartirish, o'chirish tugmalarini nima qilib ketishingiz kerak bo'ladi? Joylab ketishingiz kerak bo'ladi. Qo'shish, o'zgartirish, o'chirish tugmasini qo'shib berishingiz kerak. Qo'shish bo'limi tanlanganda, qo'shish yoki o'zgartirish bo'limi tanlanganda, yangi forma ochilganda menga uni tarkibidagi nimani rasmni qo'shish imkoniyati paydo bo'lishi kerak. Rasm qo'shish imkoniyati bizda bitta image komponentasini joylaytirgan bo'lsam, additional komponentalar palitrasidan image da pictures degan xususiyati bor. Mana shu joyda rasmni manzili bo'ladi. Loot bilan bergan rasmni chaqirgan paytingizda uni manzili bo'ladi. Mana shu olgan manzilingizni, mana shu olgan manzilingizni to'g'ridan to'g'ri nimaga aksesga bo'limga yozib qo'ya olsangiz, siz rasmni qo'shgan bo'lasiz. Aksesga yozib qo'yiladi. Buning uchun sizga dialog komponentalar palitrasini tarkibidan dialog komponentalar palitrasi tarkibidan open picture dialog degan komponenta bor. Mana shu komponentadan foydalanib turib rasmni o'zingizga chaqirib olishingiz mumkin. Ya'ni qo'shish bo'limi bosilganda ichida qo'shish formasining ichida rasm qo'shish tugmasini, masalan, buttonni bosilgan paytda open picture dialogni ochib olishingiz kerak. Uni faylini nomini dbeditga tenglab qo'yib, ma'lumotlar bazasiga yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Kimda kim agar BlackNote o'zi mustaqil ravishda yaratib chiqqan bo'lsa, buni ham rasm qo'shishni ham bemalol uddalay oladi. OK bosilganda open picture dialogni execute qilasiz. Uni rasmni ochgan joydagi file name bo'ladi. File name'ini bitta string tipidagi o'zgaruvchiga tenglab turib, o'sha bizda mana bu rasm uchun dbedit qo'yib olamiz bitta, to'g'rimi? Shu dbeditga uni tenglab qo'ysangiz bo'ldi. Tushunganlar uchun